Qachon ishdan qaytayotgan bo'lsa, bir magazinga kirar, magazindan turli tuman pechenyelar, shokoladlar, konfetlar olib uyiga olib kelardi. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Suhbatimizni bugungi sonida farzandlarimizni qanday qilib ochko'z, ochofat, badnafs qilish yo'llarini o'rganamiz. Farzandlarimizga yegan eng tansiq taomlarimizdan, tortlar va shirinliklardan bahs etaylik. Hayotimizda eng shirin va eng xursandchilik kunlarini ziyofat dasturxonlarida o'tganligini va sog'lom bo'lib yashash uchun yaxshi yeyish kerak ekanligini ayting. Ovqatlanishlikka haddan ziyod ortiqcha baho bering. Farzandlaringizga ne kadar ko'p yeydigan bo'lsang, shu qadar tez katta bo'lasan deb ayting. Joning siqilgan paytda biron narsalar yegin deb ayting. Qo'liga pul berib, magazinga jo'nating va ko'ning tusagan narsani olib yegin deng. Popkasiga, cho'ntagiga yong'oq mayiz to'ldiring. Ye o'g'lim. Ye qizim. Jon tomoqdan keladi deng. Ana o'shanda niyatingizga yetasiz. Keling, hikoyamizga o'taylik. To'lqin degan bir yigit bor edi. Otasi uni o'qita olmaganligi uchun mahalladagi nonvoychiga shogirdlikka beradi. To'lqin ilk ishini mahalladagi uylarga non tashishlik bilan boshladi. Oradan yillar o'tdi va nonvoy usta bo'ldi. Ya'ni mohir nonvoy bo'lib yetishdi. Nonvoyxonani egasi qizini unga berib o'ziga kuyov qilib oldi. Bu to'lqin usta, nonvoy to'lqin uylanganda o'ziga o'zi qasam ichdi. O'ziga o'zi so'z berdi. Aytdiki, "Bolalarimga hech qachon yo'qsillik nimaligini ko'rsatmayman" dedi. Chunki o'zi kambag'al, og'ir holatda katta bo'lganligi uchun farzandlarimga buni hech qachon ko'rsatmayman deb turib va'da berdi. Bu kishi va'dasida turdi. Qachon ishdan qaytayotgan bo'lsa, bir magazinga kirar, magazindan turli tuman pechenyelar, shokoladlar, konfetlar olib uyiga olib kelardi va bolalariga tarqatardi. U ham yetmaganday, qo'llariga xarajatlari uchun katta pul berib turib, ko'ngillaring tusagan narsani olib yenglar, der edi. Bolalar ham maktabga borgan paytda ko'ngillari tusagan narsani olib yer, yetmaganiga sinfdoshlaridan qarz ham olardi. Holat shu darajaga yetib keldiki, bolalar katta berilgan xarajat pullari ham yetmasdan qarzlariga endi qarzlarini to'lashlik uchun va qorinlarini to'ydirishlik uchun otasini cho'ntagini kovlaydigan hamyondan pul o'g'irlaydigan bo'lishdi. Bir kuni nonvoy to'lqin buni bilib qoldi va qattiq xafa bo'ldi. Bu holatni hech hazm qila olmadi. Tushuna olmadi. Hamma narsasini muhayyo qilib turgan bo'lsa, nimaga yana bular o'g'irlik qiladi deb turib qaynotasidan maslahat so'radi. Qaynotasi nonvoyxonaning egasi ko'pni ko'rgan tajribali kishi edi. Farzand tarbiyalash ishi oson emas, kuyov dedi. Quruq yedirib, ichirib qo'yishni o'zi yetarli emas, tartib, intizom ham lozim dedi. Ularga hamma narsani istaklarini bajo qilib, ularni erkalatib yuborgansan dedi. Hamma istaklari bajo qilingan bolalar bevafo va ochko'z bo'lishadi. Nafslari to'ymaydigan bo'lishadi. Va hamma istaklari bajo qilinganlar o'zlarida bor imkoniyatlarning qadr qiymatiga yetmaydigan bo'ladi. Senda endi ancha oldinga ketib qolibdi bu holat. Endi buning uchun bolalar psixologiga, ya'ni ruhshunosiga borib turib maslahat olishing kerak bo'lib qopti dedi. Nonvoy to'lqin ham aqlli kishi edi. Qaynotasining gaplarini, maslahatini oldida bir bolalar psixologiga borib turib maslahat oldi va uni aytganlarini sabr qilib turib, bardosh bilan turib amalga oshirdi. Bolalar ham sekin-asta o'zgardi va asl holatlariga qaytishdi. Bolalar endi ovqatlanish paytlaridagina ovqatlanar, ovqatlanish tartibiga rioya qilar. Ikki ovqatlanishlik orasida, masalan, nonushta bilan tushlik, tushlik bilan kechki ovqat orasida har xil shirinliklar bilan qorinlarini to'ydirmaydigan bo'lishdi. Azizlar, qissadan hissa chiqarishlik yana sizlarga havola. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.